Salom, do'stim. Holing qalay, bag'ring to'lib turibdimi? Seni yaxshi ko'rgan do'stlar bari yaxshi yuribdimi? Uzr, yo'qlab kelolmadim so'nggi bir necha kun, do'stim. Rahmat senga bu hayotda sen borliging uchun, do'stim. Sen doim chorlaysan tilsiz yaxshilikka hammamizni. Aslan o'zing uchun emas, ko'zlab bizning foydamizni. Ba'zan qo'ru, ba'zan yomg'ir, ba'zan bo'ronda qolsangda, o'z joyingda doim hozir va sobitsan vazifangda. Men aqlimni tanibmanki, eldan noming eson quti. Biz hammamiz bunda mehmon, sen dunyoda mezbon quti. Bilmaganlar aytar seni muhtoj, ehtiyojman quti. Aslida biz senga muhtoj, sen dono, donishmand quti. Yugur, yugur, tirikchilik jangaliga olmish bizni. Bir sen beg'am kuzatasan bu o'tkinchi dunyomizni. Uzr seni do'stim deya sensirab yotibman, hatto men sendan oh qanchalar kichik, yoshing bobomdan ham katta. Qancha podshoh, qancha vazir, qancha tuzumlarni ko'rding, bari go'rga ketdi, oxir mangu yashab bir sen qolding. Mo'min borki talpinadi doim senga, ehsonlarga, boqiy jannat sari qadam va imkonsan insonlarga. Goh yoningdan boshim egib o'tdim, chekib hijolatlar, boru budim kartada yo cho'ntakda naqd pul yo'q paytlar. Sen hech qachon va hech kimga ber deb tama qilmagansan. Ikki dunyo orasida savob tashib tinmagansan. Kimlar o'tdi, kimlar hayot, xotirangga har biri bor. Peshonangda qancha yaxshi insonlarning qo'l izi bor. Bu ehsonlar mushtoq boqqan har bir qora ko'zniqidir. Illo olganimiz emas, berganimiz biznikidir. Bugun zamonga ham nafas kelding ko'hna yoshing bilan. To'lma ezgu xizmatingda yangi yelkadoshing bilan. Bu qadam, bu chorlovingga labbay deyman men ham. Yana bir bor rahmat senga. Ko'rishguncha, eson kuting.